Falakat kelin. Ha jiyan, amakingga suyan. Amakijon kelibdilar. Qo'llaridan tarvuzni olmaysanmi? Amaki, tarvuz o'rniga shopda ololmabsiz-da, yumshoqroq tushadi. Jiyan, kelinni sho'xidan olibsan-da. O'tir nima aytadi, o'zim oshiqib beraman o'choqda. Tarvuz qizil ekan, lekin. Buni nima qilmaydi? Qancha ko'rsataman. Voy. Jonim amaqimni nima qilib qo'yding? Hech narsa qilganim yo'q. O'zinglar aralashib bilmayapsizlar, tavba. Yeding-ku bilan. Kelay siz amakingga nima qo'ydingiz? Qanaqa palaka kelsiz? Siz nima bunday qilasiz? Havo yetmayapti, yeda qavvat nima qilgan qo'yma. Ali amakijon. Yo'q, kelin, men buni ustiga qo'ya qoling, sizdan choy olish xavfli-da. Tog'a siz yuzdan yashaming yo'q, ketaman. Ey, to'xta-chi. Bu to'q miya nima qilib qo'ying bilasanmi? Ertaga tug'ilgan kuningda jiyanim, xafa qilding. Tug'ilgan kunimda. Ha mayli, ertaga uyga borib sovg'a berarman. Jiyan, bu senga tug'ilgan kuningga sovg'a. Rahmat, men bunday kutmagandim, to'g'risi. Buncha chiroyli bilan. Uchib ketolma. Dada, O'g'lim qayerga ketdi? Uchib ketdi. Qayerga uchib ketdi? Tepaga. O'zing o'chkur, pulim yo'q, qattiq beraman. Menga kelib doim shunaqa, doim sizni pulingiz bo'lmaydi o'zi. Voy cheray. Nima bo'pti o'g'lim? Yana ne janjallashyapsizlar? Ko'rmaysizmi, keliningizga telefon olib bering deydi. Ha, pulim yo'q deb olmab tushunmaydi. Bo'ta bir chakka ochyapti shunga. O'g'lim buni yo'li bor-ku. Puling bo'lmasa olib beraman deb qo'y, jag'i ochadi. Keyin olib berolmasan. Yana olib beraman deb va'da beraversa, olib bermayman desa janjal bo'pti, bolam. Bir zamonda to'g'ri aytyapsan. Xotin, bo'pti, aytgan telefoningni olib beraman. Rostdanmi vat berasizmi? Va'da beraman. Adasi kechga nima ovqat qilay? Xotin, mana so'ragan telefoning. O'yitib turibsizmi? Alamayapsizmi? Ya Allah otganim yo'q. Shu kuni senga va'da berdim-ku. Ertasi kuni ishxona berib turishdi-ku. Yaxshilik xodimiga shuni sotib to'qol. Voy, adasi katta rahmat. Shu yana bitta iltimosim bor-da, bilasiz, yaqinda singlima to'yi, qo'llarim bo'shab qolgan. Shunga bitta uzuk bilan bitta bilaguzuk olib bera olasizmi? Ha, bo'ldi, olib beraman. Va'da berasizmi? Va'da beraman. Voy, rahmat, buni gulpay tashma hammaga. Ha, o'g'iltoy, men aytgan uslub ish beryaptimi? Ada, siz aytganingizni qolmay, olam har kuni tinchaydi. Buni siri shunda-da, ayollar qulog'i bilan sevadi. Men onangga 30 yildan beri ko'ylak olib beraman deb va'da beraman. Ha, olib berdingizmi? Yo'q, va'da berishni davom etaman. Zato oilamiz tinch. Adasi zo'rni olibsiz-a. Qimmatini oldim-da. Oldin nima so'rasam, yo'q derdingiz. O'zi oldinlari g'iz ahmoq bo'lgan ekanman. Ha, yo'q dedim, haqiqatan yo'q bo'lib ketardi. O'zi xotin kishi nima so'rasa, olib beraman deb va'da berish kerak ekan. O'zi yetkazar ekan. Adasi shu bolalarni bog'chaga olib borib kelganda bitta mashina olib bering. Mashinami, voy? Va'da berasizmi? Va'da beraman. O'g'ri kelin. To'yimiz ham bo'ldi. Bu yog'iga endi faqat baxtli yashaymiz, shuna alaqa. Gilozni qo'yib turing. Mani bitta aybim bor. Sizga aytmasam bo'lmaydi. To'xtab tur, gaplashishga bemor vaqtimiz bor. Soat necha bo'ldi? Soatim qani meni? Men sizga shuni aytmoqchi edim-da, o'zim bilmagan holda o'g'irlik qilib qo'yaman. To'xtab tur, og'iz. Nima deysan? O'rta boya to'yingda sen bilan rasmga tushgani bordim-ku. O'shandan beri telefonim yo'q. Ko'rmadingmi? Yo'q. Ha, to'xtab turchi. Manga qarang, to'g'aynimmi? Nimada? Voy, bile. Aytdim-ku, o'zim bilmagan holda qo'lim qichib o'g'irlik qilib qo'yaman. Sal xomish qilib qo'yimiz. Nima xomish qilamiz? Keliningizni qo'li sal egriroq ekan. Vohma qilma. Ada, qo'lingizni o'zingiz qani? Rostdan ham qani? Assalomu alaykum, adadin choy olib keldim. Mana qara adamni. Mana. Shuni? Qattiq olding uni. Tushib qolgan ekan. Bilaman qanaqa tushib qolganini. Ada mana tushib qo'yibsiz-ku o'zingiz. 20 yil sovunlab yetolmasdi-ba. Qanaqa tushib qolgan ekan? Mashina olgansiz, u mashinada ketaylik. Ha, bu yangi mashina bo'lsa, hali nomer taqmaganman. Ha, ko'chada gay ko'rsa shtampni tiqib qo'yadi. Ha, unda nimada ketamiz? Ana taksi chaqirib qo'yganman, yur kelgan. Xotin, men seni Manhattanni Chinozor filialiga olib kelganman. Mana futbolkalarni qaragin, narxi atiga 99 ming so'm ekan. Hamma ranglari, razmerlari bor ekan. Futbolkani yarashib turishini qaragin menga. Siz uni buni qo'ying, yozib kitobchikalarni qarang. Hammasi atigina 99 ming. Barsovkalar esa atigina 100 ming so'm. Bularning har xil ranglari va razmerlari ham bor. Xotin, bu chegirmada 5, 6, 7 iyul kunlari Manhattan do'konlarining hamma filialida amal qiladi. Adasi, men bu loshkani qarang, tingillatib yuboraymi?
Sharmanda qilasan-ku odamni. Undan ko'rasa nima kerak bo'lsa, mendan so'ragin pul beraman. Mana hozir ham ishlatib turishing uchun pul berib turaman. Qani cho'chingda hozir turib. Nech pul olyapsizda? Nomer taxsiz mashinangizni haydasa bo'ladimi? Ha, nomer taksi bo'ldi, haydaveramiz. Unda nomer olish kerak ekanda. Mana olgan taksini puli, rahmat. Assalomu alaykum. Adasi, endi mashinangizni haydasangiz bo'ladi. Qanaqa qilib? Chunki taksi nomerini aytdim. Xo'jaying ham hayron qolaman dedi. Nuqul ish qilsang, tepaga kelib turib oladi, g'oddayib. Xuddi bir foydali ish qilsam mayli edi. Tepangda turgandan keyin odam ish qila olmaydi. Do'dirab qolasan, tushunyapsanmi? Baraka topgur, xo'jayinsan-ku, ishni olib pishirib qo'yibdimi? Xonangda o'tir, televizor ko'rib, bu yerda biz ishni yoritib tashamaymiz. To'g'ri aytasan. Va yurlaring ish qilinglar, hozir xo'jayin kelib qoladilar. Ha, bo'ldi. Tepangizda tursam ish qila olmaysiz-ku do'dirab. Aman xonamga chiqib televizor ko'ra qoling, siz bu yerda ishni yoritib tashing. Ya, mayli. Voy. Abetga gumma berdi. Xo'jayinsan, farosatingni ishlat. Biz og'ir mehnat qilamiz-ku. Undan ko'rasa baqvat osh ber. Shashlik bermaysanmi? Biz ishchangini chiqarib olmaymizmi? Baqir-chaqir qilmasdan berganni yeversin-chi. Bolla, abet. Siz to'xtang. Siz og'ir ish qilar ekansiz. Yana baqvat ovqat yeyishingiz kerak ekan abetga. Men shuning uchun sizga osh olib kelib qo'ydim. Bir yeb olib ishchangini chiqarib tashlang. Gumma ham yeverardim. Nima bo'ldi? Men aniq bilaman, oramizda quloq bor. Kim bir yetkazibdi xo'jayinga gapni. Undan o'shib qaraydi. Bayram yaqin xo'jayin premiya berarmikan? Bilib qo'y. Dunyoda bitta past xo'jayin bo'lsa, o'sha ham bizani xo'jayin bo'ladi. Har doimda 100 ming so'm berib qo'yadi. U pulga go'sht ham bermaydi-ku. Rahbar odamsan. Sal qo'shib ber, go'sht olib kiraylik uyga olib, unda bayram qilib. Men past xo'jayin emasman. Mana sizga bayramga 150 ming so'm pul, 1 kilo go'sht beradi. Bir maza qiling. Plas quloq. Men senga ham 150. Rahmat xo'jayin. To'xtang. Siz yaxshi ishladingiz. Sizga alohida tema. Sizga dollar rahmat. Qulog'im yaxshi ishlab turar ekan, cho'chchagim qappayoradi. Qancha so'rayapsiz bu mashinaga? 10 bo'lsa beraveraman. Tozami? Top toza. Naqd 8 beraman. Ya, 10 bo'lsa beraveraman. 8 bo'lsa bering. Men bozorni bo'risi bo'laman. Mana sizga $100 zaklar. To'g'ri kelsa bering. Qo'ya qoling, minutchiga sota qoling. Baribir sizlar olib sotarsizlar. Bozorda olib sotardan mardi yo'q. Bering. Ya, rahmat. Aka, men o'zim haydashga olmoqchiman-da. Aytgan narxlari $100 qo'shib beraman. Menga bera qoling shu mashinani. Aniq o'z minasmi? Men o'zim haydayman, okajon. Bo'ldi, baraka. Baraka. Ustozim. Shogird, sotdingmi mashinangni? Sizni gapingizga kiribchi, bir oydan beri sota olmayotgan 7 mingli mashinamni 8100 sotdim. Mana sizni to'laysiz. Shogird, o'shaning uchun ustozingni aytganini qilgan. To'g'ri aytgan ekan o'zi. Chunchuq so'ysa ham qassob so'ysin ekan. Siz bozorni bo'risiz, ustozim. Assalomu alaykum, adasi yaxshi kelibsizmi ishdan? Sendan yog' hidi kelyapti. Bir eri kutib olishni ham bilmaysan. Yo'qol ko'zimdan nariqqa. Menga qara o'g'iltoy, kecha kafedan begona qiz bilan chiqqaningni ko'rdim. Qattiq qalan qizdagi pul sarflaguncha uydagi xotiningga pul sarfla. Bunaqa yurganingni ikkinchi ko'rmay. Obada. Rostdan ham xotinimga pul berib ko'ring-chi, nima qilarki? O xotin, bakki. Hozir adasi. Labbi. Men $100 senga, o'zing ishlat. Voy, rahmat adasi. Tinchlikmi? Kimni tug'ilgan kuni bugun? Assalomu alaykum adasi. Hech kimni tug'ilgan kun emas, ishdan charchamay keldingizmi? Voy, ochilib ketsanmi xotin? Sana xushbu hidlar kelyapti. Siz yoqtirgan tort pishirib qo'ydim. Qatdan shuncha harakatga pul olding-a? Kecha o'zingiz pul berdingiz-ku, adasi ishlatgan deb. Malades xotin. Bo'lmasa-chi bugun senga 100 emas, $200 beraman. O'zing ishla. Voy, rahmat adasi. Voy, bugun kechagidan ham boshqacha-yu, tabakkalar, shashlik, xo'l mevali, shirinliklar. Ochilib ketsanmi xotin? Yenga ko'nya oldingmi?
Ha buni siri nimada? Adasi siz menga pul beryapsiz-ku, o'zingiz ishlat deb shunga ko'ylaklar oldim, atirlar oldim. Yoqdimi sizga dasturxon? Xotin senga umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Mana pochkasi o'zingiz ishlatmaladingiz. Adasi hammasi menga rahmat adasi. O'zi oldin yurgan ekanman-da, qalang'i qasangalarga pul sarflab, o'zi pulni xotinga sarflash kerak ekan. Malakat kelin. Tog'a endi 3 oy kanikul siznikida bo'laman. Barakalachi-ya. Kenayim qani ko'rmaydilar. Hozir ko'rasan. Ha, yo'q, siqilasan. Gilam to'g'rilab qo'yaveraman, kimdir shunaqa qilib yig'ib qo'yaveradi. Tavba qildim. Kim edi bu tog'a? Keling, siqildingmi? Gilam ustida nima bor edi? Jiyani ham palakat ekanda. Bir yoshni esa o'ylamaysiz-da. Ketdi. Jiyani bor demaydi, uyatsizlar. Ko'tarolmas ekan. Siz nima qilib o'ynab yuribsiz? Ha tog'a, siz ham yiqildingizmi? Qonim ochdi. Kenayim qattiq ekanlar, ha. Kenay nima qilyapsiz? Meni ushlab turing. Yana nima qildi? Meni ushlab turing. Jiyaningiz ham shuni ushlab oluvdi. Dudirlar. Men tushmayaptimi? Tushmayaptimi? Bering, buni mana nima qiladi? Sen jinnimisan, xunaning qursin. Tur, tog'aga qara. Jiya, imkon bor uyga keta qolasanmi? Ketaman. Jiya, o'g'lim sog' salomatmi? O'g'lingizmi? Ha, mana soppasa o'tiribdi. Uyga kiring, tog'a. Yo'q, jiya, kelindan qo'rqaman. O'zinglar bu yoqqa chiqaveringlar. Keliningiz uyda yo'q, qo'rqmay kiring, tog'a. Assalomu alaykum tog'ajon. Jiya, kelin keldi. Xush kelibsiz tog'ajon. Sinfdoshingga uylansang. Vashina bo'lgan. Hurmat. Assalomu. Assalomu alaykum. Oy, Matam Masubet. Klasskom bo'lganman-da, bilasani o'rganib qolganman. Hamma uydami? Adajon G'iyosov embalari bor, kecha uyga kelmagan. Birita sasirama. Men yetmadimi $100 berimi? Adajon embalari sababli ekan. Katta tanaffusga zvonok qachon chaladi? Nega? Men uy ishlaridan zerikib ketdim. Maktab sog'indim. Bugun dars 7 soat bo'ladi. Tanaffus yo'q. Ishni davom ettiring. Klasskum. Menga qara, nega qizlarning esdalik kundaligiga sevganingiz bormi degan savolga ha bosh harf S deb qo'ygansa, a? Avvalambor sen meni sansirama. Men seni ering bo'laman, sindosh emas. Mayli, nega S deb yozib qo'ygansiz? Sindoshimiz Sarvarami, yo Sevinchmi, yo Sitormi, a? Kimdir chaqirdi? Siz yozgan ekanmanmi? Ha. O'sha san demoqchi bo'lganman. Voy, rostdanmi? O'sha vaqtda ham yoqtirishingni bilardim. Ha, ketossan. Onamlarnikiga. Nimaga? 3 oy yozgi kanikul boshlandi-ku. Bora olmaysan 3 oylik kanikul oling. Nega? Chunki senga lager gaplashib qo'yganman. Qayerda? Mana, bizning uyda lager. Sinfdosh. Ustoz, nega Moshta bozorga keldik? Shogird, men senga jent olib bermoqchiman. O'zing nomingga o'tkazib beraman. Tushundingmi? Shuning uchun mana mashina bozori bo'lsa, martaga mollar kelganman. Okey, mashinadan ko'rsing shunga. Mashina masla. Kraskalari top-toza. Malibu rul, Malibu bar. Ustoz, mashina olaman, katta bo'lib yuraman, mashina yoqdi. Bo'ldi, necha pul qilib berasiz? Sizlarga 10 mingga berib yuboraman. So'dalashib o'tiring. Mana 200 $ zakat qolgan pul kartada. Ertaga naqd qilib, ertalab olib kelaman, shogird nomiga o'tkazib berasiz. Barakasini bersin, mayli. Yaxshimisizlar? Mabodo shu telefonni olib qola olmaysizlarmi? Pul juda ham zararlida. Arzonga berib olaman. Atigini $700. Jon deb olib qolardim. Shu shogirdimga mashina olib beraman deb va'da berib qo'yganman. Pul tejashim kerak edi. Ustozim, olavering, o'zim olib beraman, menga mashina olib beryapsizmi? Voy, rosa mehribon ekansiz. Voy, rahmat. Yaxshilik qaytargan-ya. Marat aka, pasportimni olib keldim. Nomimga o'tkazib bering mashinani. Qanaqa mashinani? Kecha ustoz bilan $200 zakat berib ketdik-ku, menga oldik-ku.
voy u odam juda maraz odam ekan. Kechqurun soat 10 da kelib uyimga to'polon qilib 200 dollarni olib ketgan. Yo'q, ustoz, meni aldamanglar, yedirib ketmanglar ustoz, ha? Mana 200 dollar saniki, 500 maniki. Ya, shogird telefon qotdi-ku. Hoynahoy mashina bozorga borib olgan bo'lsa kerak. Men qizil sanga. Ah, onasini emsin. Yedirib ketibdilar-yu. Harakat kelin. Ajiya, chet eldaligimda uylanib olsa, kelinim o'zi yaxshimi? Keliningiz tilla, xotin tog'am keldilar. Assalomu alaykum tog'ajon. Tog'am. Nima qo'ying tog'am? Men qayerdan bilay, o'zlarini davleniyalari bor ekan, tavba qil. Keliningiz qalay ekan tog'a? Jiyan, men uyga keta qolay. O'zi yaqinda keldingiz-ku. Turing, yuz qo'lingizni yuvib oling. Tog'a yuzlarini yuvib bo'ldi. Men sochim. Shuna. Yosh bolami siz bering, men. Tavba qil. Boshimni poyladimi kelin? Hechut bo'ldi-yu. Omey. Boshim Siz qancha o'lasiz? boshim aylanib ketyapti-da, jiyan. Menga qara, o'zi davlini o'chashni bilsam, g'alati bo'lib qo'llar ko'karib ketdi-ku. Bilaman, 3 yil kollejda o'qiganman. Jim turing, pulsini eshitolmayapman. Jiyan, o'ng qo'limni kesib tashladinglarmi? Regulardan tog'a? Sezmayapman. To'xta. Tog'alardan naro yurgin, tushundingmi? Uylarga sog' salomat ketsinlar. Palakat. Hali ko'rsatib qo'yaman kim palakatligini. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Tayyor bo'ldi. Ay oyog'im kuydi. Pul o'lsin, tog'a pul o'lsin. Tog'a, bus-butunligingizni yuzga yetib ola qoling, 5 oling bo'pti. Qo'l ishlamayapti, jiyan. Tog'ajon yana kelibdi, ha? Boshqa qaytib kelmay, kelin. Xotin, bugungi qilgan hamma palakatlaring tog'am gurda men ko'rmadilar-ku, palakat. Voy, bichiriz qo'sni, palakat emasman. No, now you know, nigga. Tog'a, tog' temadi bo'lib ketdi. To all the ladies in the place with style and grace, allow me to